Bugün akşam bakıyorum. Bugün biz Namangan şehri Hasanobod avtomobil bozordamız. Bugün sizlerle zil 131 hamda 53 narxnavolarini yoritib ko'rsatib boramiz. Bu qoloqotlash uchun pastda turgan o'ng qo'ldagi obuna bo'lish tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz, biz chiqazgan videolardan birinchilardan bo'lib ko'rish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Har bitta chiqazgan videolarimizga layklarni bosib turinglar. Hammalardan Alloh rozi bo'lsin. Musofirdagi va vatandoshlar hammalar Alloh panohida bo'linglar. Alloh uzasisin. Hammaga omad, doimo sog' salomat yuringlar. Biz video roligimizni boshladik. Mana qadrli obunachilar, gaz 53 avtomobilimiz 1984 yil ishlab chiqarilgan, bola holatlari o'rtacha. Mana ko'rishingiz mumkin. Ramalari butun aka. Ramalari butun a. Ramalari butun divat o'tishyapti. Mana ko'zi orqa tarafda ko'rinishi. Rasollari zavodsko hammas. Rasollari zavodsko. Nechtalikdan nechtagasi bor aka buni? 5 tagi bolasi bor. 5 ta 60 talikmi? 5 ta 60 talikdan bizlari bor. Tormoz sistemalari zavodsko ya? Zavodsko hammas. Podyomniklar chaka, u ham zavodsko ya? Ko'tarib tushiradi. Hammasi zavodsko deb aytyapti. Salon holatlarini bir qator ko'rsatib o'tamiz mana. Ko'rishingiz mumkin salon holatlari yaxshi holatda. Orqa balonlari yangi holatda ko'rishingiz mumkin. Balon holatlari yaxshi orqasi. Motorlari ham yaxshi. Orqasi oldini ochsak. Mana motor holatlarini ko'rishingiz mumkin. Motor holatlari zavodsko aka bu. Ya, zavodsko. Zavodsko 53 motor. Xarajatlari yo'qmi motor hada o'ylarda aka? Yo'q. Motor hada o'ylarda xarajatlari yo'q. Bekami ko'rsatib o'tishyapti. Mana tarafdan ham bir qator ko'rsatib o'tamiz, mana ko'rishingiz mumkin. Mana gazlari, balon holatlari. Narxini qancha so'rayapsiz aka buni? 5.5 so'rayapmiz, kami bor. 5.5 ming yo'lda qilib qilib beriladi-a. Variant partergan bo'lsa faqat naqdga naqd. 5.5 ming yo'lda qilib qilib beramiz deb aytyapti. Super avtoga murojaat qilsa, obunachilar sal yo'lda qilib qilib berasiz-a. Xudo xohlasa. Telefon nomeringiz aka? 99lik. 99lik ator. 291. Aha. Bu oxir necha edi? A. 99 391 33 77 ga murojaat qilaverasizlar obunachilar. Biz kanalimiz nomidan murojaat qilsangiz, saligunda qilib qilib berishadi akalar. Mana qadrli obunachilar, KAMAZ yuk mashinasi so'raganlar uchun yili necha edi aka buni? Yili 84. 1984 yil ishlab chiqarilgan, ko'rishingiz mumkin. Yoqilg'i turi salarka aka bu. Salarka. Yoqilg'i turi salarka. Salarka yuradi mashinamiz. Balon holatlari yaxshi, yaxshi holatda, yangi. Ko'rishingiz mumkin. Baklari. Bak sig'imi 180 ta. Bak sig'imlari 180 litr. Ha. 180 litr. Balonlari. Ramalari butun aka, ramalar. Ha, ramalari butun. Ramalari butun. Orqa balonlari ham yangi, mana qo'sh mosli ko'rishingiz mumkin. 10 tonnali. 10 tonnalik aka bu. Mana orqa tarafdan ko'zib ko'rinishlari. Tormoz sistemalari zavodskoymi yo boshqacha sa qo'yilganmi aka bu? Hammasi o'zinda. Zavodskoy deb atab o'tishyapti. Xarajatlari qanaqa aka motor, hada voy, mana tormoz sistemalari, podyomniklari xarajatlari yo'qmi aka? Xarajatlari yo'q, yurib turgan. Tayyor, tayyor, minilyapti. Minib lemani qilsa bo'laveradi-a? Shopper kerak xolos. Rasxati yo'q, xarajati yo'q. Ko'rishingiz mumkin, mana ko'taradigan podyomniklari. Salon holatlarini ham bir qator ko'rsatib o'tamiz hozir aq tarafdan. Ochiladimi? Salon holatlarini ham ko'rsatib o'tib ketaveramiz. Salon holatlarini ham ko'rishingiz mumkin. Yeni original kolonkalarni qo'yib, chiroylab qarab qo'ydim. Bitaga zavod bo'ladi.
Lekin aka usti vaqt o'tishyapti. Bemalol tekshirib olaverasizlar shangas tualaga. Mashinamiz ko'rinishlari. Xarajatda yo'q, hammasi joyida. Tayyor bo'lib minsa bo'laveradi. Mashinamiz yo'qilg'isi salarkaga harakatlanadi. Narxini qancha so'rayapsizlar buni? 12 ming kami bor. 12 ming kami bor, ha? Variant barter ham bormi, faqat naqd ham, pul zarur mi? Pul zarur. Pul zarur, faqat naqd deb aytib o'tishyapti. Qayim o'shasaki? Namangan shahar. Namangan shahar ka? Dokument chi edi-da? Dokument o'zingizda. Dokument bor hammasi. Tek pasport, hamma hujjatlari bor, dokument chi edi, bitta deb aytib o'tishyapti. Muammosi yo'q dokumentdan. Telefon nomeringizaki? 99lik. 99lik. 619. 619. 11 12. Ke aloqaga chiqib o'rasizlar. Super avtoda murojaat qilsa, qilsa-da, sal yo'lda qilib qilib berishadi akani. Mana qadrli obunachilar, gaz elektor avtomobilimiz ko'rishingiz mumkin. 1994-yilmi aka? 90, 90. 90-yil ishlab chiqilgan, 1990-yil ishlab chiqilgan. Mana qadrli obunachilar, gaz elektor avtomobilimiz 1990-yil ishlab chiqilgan, balon holatlarini ko'rishingiz mumkin. Yaxshi holatda. Aka, ramalari qanaqa buni? Butun ramalari. Ramalari butun, mana ko'rishingiz mumkin. Ishga tayyor. Ishga tayyor deb o'tishyapti. Taqsimlari, balon holatlari yaxshi holatda. Yangi qo'yilgan ekan aka, hamma balon. Ha, yangi. Ollari yangi, mana podyomniklari. Zavodskoy aka ko'taradiganlari ham? Ha. Aka nechtaligidan 5 ta qo'yilgan? 55 talik. 55 talikdan 5 ta qo'yilgan ekan. Ha, orqa tarafda ko'rinishlari. Kuzupi nechiga necha aka buni? 360 ga 220. Shu uzunligi 360 ga, eniga 220 deb o'tishyapti. Shu zavodskoyda, to'g'rimi? Zavodskoy kuzov qo'shilgan, yo'qmasa bo'lgan joyda yo'q. Original kolonkalarni qo'yib, chiroqlab qarab qo'yilgan salonlariga. Tor holatlarini ko'rsatib o'tamiz. Aka, motorlarda xarajatlar yo'qmi buni? Yo'q. O'chib beraysiz aka. Mana motor holatlarini ko'rishingiz mumkin, tushib ketmaydi. Yo'q. Motor holati. Motor ham hali kalta porshindan bitayapti. Motorlari kalta porshin deb atab o'tishyapti. Xarajatlari yo'q-a, zavodskoy motormi aka bu? Yo'q, usulini qilingan. Usulini qilingan deb atab o'tishyapti. Xarajatlari yo'q-a, xudo xohlasa. Yo'q. Xarajatlari yo'q, tayyor o'lim esa bo'ladi deb atab o'tishyapti. Balon holatlari ham yaxshi. Ishga tayyor. Narxini qancha so'rayapsiz aka bu? 7000. 7000 yo'lida qilib qilib beriladi-a? Ha, 5500 bu hozir turib o'zi. Hozir so'raganlar bo'pti, 5500 qildi, aka sotmabdilar uni aka. Sal qo'shsa sotasizmi aka? Mo'ljal qanchadan balarroq? Endi kelishamiz-da. Kelishadigan joyi bor, sal yo'lda qilib qilib berishadi. Super avtoda murojaat qilsanglar kanalimiz nomidan yanada yo'lda qilib qilib berishadi. 7000dan o'tib, chiroyli narxda xursand qilib. Telefon nomeringiz aka? 77lik. Aha, aytaveringiz. 257 87 00. Ya aloqaga chiqaverasizlar. Super avtoda murojaat qilinglar obunachilar, arzonroq narxda olinglar. Mana qadrli obunachilar, zil 131 so'raganlar uchun 1989-yil ishlab chiqilgan-a? Mana 89. Balon holatlari, sura balon, yangi holatda, mana ko'rishingiz mumkin, ajoyib asadadan qo'yib qo'yilgan chiroyli. Lab qarab ramalari zavodskoy-a? Ramalari zavodskoy 131 zavodskoy. Butun yo'riq. Ha, yo'q, yo'q. Sarka bo'lgan joyi yo'q. Yangi terib chiqilganda? Ha, yangi terib chiqildi. Yangi terib chiqilgan. Yurgan uchun mana ozmoq kir bo'lgan xolos. Bitta moyka yangi mashina. Ha, moyka qilinsa yaxshi holatda, yangi desa ham bo'laveradi. Tormoz sistemalari qanaqa buni? Mazdiki. Tormoz sistemalari mazniki. Ko'zipi nechiga nechi buni? 4.5. Uzunligiga 4.5, enigacha? 2.5. Eniga 2.5. Balandligi 1.5. Uzunisiga tepasiga 1.5 metr. Mana gaz balonlari nechta aka bu? 50 talikdan 7ta. 50 talikdan 7ta qo'yilgan mana. Uchida 100 talik ham bor bitta. Orqasida skidkasiga. Kattasidan ham qo'yib qo'yilgan ekan. Ancha shu yangi 2016 yil.
Yeterli. Yeterli yenge. Ruhsat normaları yenge. Ama yok 2000 var. 2032 gece yedi. 2032 gece ruhsat normaları var. Bana kotaradıkları kanak hakem mi? Önümki hakem mazdik. Mazdik ha? 15 tonda kotar oraya. 15 tonda geç kotar oraya. Devat uç yapma kurşun. 15 tonda geç olur oraya. Tak tarafları yenge. Zor. Yenge. Yakşı. Ama yok o yenge. Salon halatları yenge. Kenword, arginal kalonkalarını koyup çurallar itibar birliğine. Dur, bir kator kostu ötemiz. Lenovo orijinalda koyulgan ekan da? Ha, şuna koyul. Emulatorlar geçe bu. Android Minecraft falan koyup çurallab itibar berilgan ko'rishingiz mumkin. Salon holatlari yaxshi. Emulatorlar geçe bor deb aytishyapti. Eshiklar ham chelt. Yarim taga zavet bo'lar aka bu. Yarim taga. Oldini ochib beraysiz aka. Bo'ldi. Yon tarafta ko'rinishlari mana ko'rishingiz mumkin. Xarajatlari yo'q, yangi terib chiqilgan bekami ko'z, xudo xohlasa. Amortizatorlargacha chakimandik. Motorlari Ural motor shiklga? Motor zil. Zil qilingan. Zil yangi qilingan. Yangi terib chiqilgan. Ponda yangi bo'lgan aka. Yangi Porsche, Porsche. Hammasi yangi terilgan. Zil 131 motorda? Ha, 131. Bir yangi zavodskoy. Apkatkadan chiqqanmi aka? Apkatkadan chiqishli yuribdi aka. Apkatkadan chiqqan. Bitta moykada endi. Ha, bemalol. Olib, levani qisaylar bo'laveradi. Narxini qancha so'rayapsizlar buni aka? Bu aka 17 ming deya, biz kami bormi? 17 ming yo'lda qilib qilib beriladi. Yo'lda beramiz. Variant bor tergan bormi yo'q? Variantcha ko'p bermaymiz, jinni beramiz variant. Hozimozini kelishsa bo'laveradi. Ha, hozimoz. Bir oy yarim oyga. Ha, shunaqa beraveramiz. Ha, varianti kelsa bo'ladi. Holatga qarab beraveramiz. Barterga yo'qmi? Barter ham bor. Barterga devogam yo'q. Devoga. Devoga kelsa bo'ladi. Devoga o'ynaveramiz. Super avtoda murojaat qilsa obunachilar sal yo'lda qilib berasizlar aka. Yo'lda ham beramiz. Obunachilarga. Siz so'rab turib aytsa yo'lida ham beramiz. Bo'ldi. Mana obunachilar, mana imtiyoz sizlar uchun telefon nomeringiz aka. 99li 007 0591. Ke aloqaga chiqib olasizlar. Super avtoda murojaat qilsangiz bo'ldi. Akalar o'zi tushunishadi.